Videomizda yangi bank ochilibdi. Ana o'sha bankda biza ko'rgani va pulimizni qo'yib qo'ygani boramizda do'stlar. Birinchi bo'lib sizlarga ko'rsataman. Ochilibdi va zo'r ekan, ko'rdim. Undan oldin o'zim ham borib keldim, qaranglar pulimni ko'pligini. Xullas o'sha hamma pullarimni shu hamma olmoslarimni olib borib to'lov qilib olib kelaman do'stlar. Keyin bu pullarni solish uchun ham to'lov qilishgansizlarmish. Pulni banklaringda saqlash uchun to'lov qilishgansizlarmish deb eshitdim. Ovozlar uchun xafa bo'lmaysizlar. Derazani oldida o'tirgan edim. Xo'sh, menda faqat bori shular. Xo'sh, ana endi ketdik. Uni ko'ryaptimi? Haligi bino videosini oldim-ku, so'nggi manzil degan kinosini olgan edim-ku, ana shunda yonida edi. Ana 100 minut olsa bo'lar ekan, rasm turibdi. O'zasizlar 100 minut solinadi, lekin mana nima ekan mana. Bu olmos bu. O'xshamabdi lekin. Qizil gilamlar bor. Salom, qabulxonamga. Qabulxona keling. Qancha surat qo'yasiz yoki olmos? Xo'sh, hozir sanaychi nechta olmos qo'yarkanman. Qo'ymasdan oldin sanab olishni maslahat beraman. Shuni intilishda qo'yilganmi? 1 2 3 4 5 6 7 8 12 dakika. Sanab oldim. Nechta ekan? 8ta bo'lsa kerak. To'g'rimi? Aniqmi? Do'stlar, adashib ketdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12ta ekan, 12ta. 12tami? Buncha bo'ysiz. Wow, Xullas bularni qo'yish uchun $10 to'lov qilasizda, keyin qo'yaverasiz. Rasmingiz yozilgan. Allaqachon. Axir 100 minut siz qurib berdingiz-ku. Bilinadi, shatda bilinadi. Olmos o'xshamabdi, kim qurgani? Ustalar. G'alati qurishibdi olmos. To'g'ri, g'alati ishga iltimos to'lovni qiling. Xo'p, 1 2 4 5 6 7 8 9 10. Zumrad qaranglar. Zumrad ko'p ekan. Zumrad qilganlar juda ham ko'p. Xo'sh, qaniydi? Kirmasang bo'larkan. O'zing shunday kirib olib qo'yasiz. Katta. Bunday katta do'stlar quramiz depan ekan. Xo'sh, qanaqa saqlanar ekan degan savollar berilyapti xayolimga. Keyin bu menga qandaydir g'alati bo'lyapti. Shunchaki taxta eshik qo'yilgan. Temir emas. Chunki bu versiyada temir boshqacha-da do'stlar. Bo'pti, men ketdim. Pulni yaxshi ko'rasizlarmi ish qilib? Pullar yaxshi qo'rg'alanadi. Ishondim. Eshiklar taxta to'g'ri. Mana ular jundan qilingan. Bular jindan g'alati saqlashar ekan. Do'stlar, dam olish maskaniga boraman. Xo'sh, qani? Chiroyli. Mana yerda kichkina uy ham qolib qo'ydi. Namuncha to'g'ri. Dachaga kirib ketarkan, lekin to'g'ri ekan do'stlar bu yer. Yaxshi vatan yangi ochilib. Eski edi, faqat mana uycha yangi ochilibdi. Shu ham uymish. Shu ham uymi? Men bo'lgan, men tekshirdimda aşağıdan katta bo'ldi, esladim. Mana shu yerda ochib shatda kattagina uycha qurib yuborardim. Agar men o'rnida bo'lganimda. Qo'ycha, qalasan qo'ycha. Xo'sh, hayvonlar ko'payib ketibdimi do'stlar?
endi ating hayvonlar bo'lmasin deb men tepada qo'ygan edim. Xo'sh, nima qilsam ekan do'stlar? Xo'sh, men sizlarga bitta joyni ko'rsatmaganman. Bu ham kon. Konni ichiga kirib ko'rsatmaganman sizlarga. Ish qilib kirib ber deganlar yo'qmi ekan? Bo'ldi, ana endi qaziymiz, qazib sizlarga nimalar borligini ko'rsataman. Xo'sh, bu yoqda olmos bor, bu yoqda oltin va mana nimaga redstone ekanlar yonyapti. Xo'sh, mayli, bu yoqda temir, haligi xullasasi ko'mir va bu yerda izmurud xolos va shular. Men nima kovlasam ekan? Izmurudlar, olmoslarim to'lib toshib yotibdi, bankda ham bor. Nima kovlasam? Hech narsa kovlamayman-da do'stlar, nimaga kirdim? Bularni shunchaki sizlarga ko'rsatgani kirdim xolos, chunki men videoni birinchi olgan videomdan beri mana shu yerda ko'rsatmadim. Aynan shu yerda ko'rsatmadim. Yana kommentga yozib ketinglar. Bitta ham komment yig'ilmabdi do'stlar. 0 ta komment turibdi-ku, kommentga zo'r chiqdi deb yozinglar. Iltimos, menga yoqdi deb yozinglar. Obuna bo'ldim yoki xullas shunaqa qilib aytinglar endi do'stlar, iltimos sizlardan. 9 ta obunachim bo'ldi. Like-da bilmayman nechta bo'ldi. Xullas, keyin sizlarga mana shifoxonani ichini ham ko'rsatmoqdim sizlarga. Mana bittani qo'tiradigan joy, bitta rozetka, svet va bu yerda xonalar, hali kravatlar qo'yilmagan batga. Esimdan ham chiqib ketgan bat, chunki ko'p ham kirmayman batga. Batga kirib video ham olmayman do'stlar. Xullas, batda ham xullas shunaqa xona do'stlar. Va bu yerda operatsiya tugatilgan va bo'lgan. Ana endi bo'lyapti operatsiya, endi tugatildi operatsiya. Xo'sh, moblar paydo bo'lmasin deb matchasini qo'yganman, battakini ham. Xo'sh, batdan bitta xona do'stlar, batga kravat qo'yiladi. Xullas, shifoxona ham yoqgan bo'lsa like va obuna bo'lsanglar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Hech narsa qilmaydi. Zarar ketdi bas. Zarar ketdimi demasizlar-ku, to'g'rimi? Obunachilarim, iltimos endi. Xo'sh, nima qilsam ekan? Xo'sh, do'stlar, ana joyini keyin yana bitta mana xonani ham, kim otdi? Kim? Tushunmadim. Kamonchi tovush keldi. Mayli. Xullas, mana bu yerga kiramiz. Skripel. Voy, kamonchi bormi? Aniq kamonchi bor. Voy, ana u yaramas. Endi nima qilaman? Kamonchi qayerda o'zi ish qilib bitarib yubormasin manetdan. Voy, ana yaramas snayperga o'xshayapti-ku. Voy, bila. Shunaqa. Yo'q, endi qanday qilib o'taman yo'qga? Xo'sh, nima qilsam ekan? O'yla. To'xtanglar. O'ylab topdim, bo'ldi. Yo'q, yo'l yo'q-ku. Endi nima qilaman? Qamalib qoldim-ku. Xo'sh, mana zina qo'yib turaydi. Xo'sh, olib, mana qo'yaman-da. Dablar. Yetim do'stlar, mana yo'l bor ekan. Orqa ham bo'lmayapti.
Xo'sh, nima qilsamikin endi do'stlar? Nima qilaman? Tuman tushyapti, creeperlar paydo bo'lishi mumkin. Xullas, endi do'stlar, barchaga xayr do'stlar. Video sizlarga yoqgan va qiziqarli bo'lgan bo'lsa, obuna va laykni ayamasdan bosib qo'yinglar va men shu bankda videoga olmoqchi edim ochilganini, shunchaki do'stlar sizlarga ana shunga barchaga xayr do'stlar.